Salom dunyo TV kanalining hurmatli tomoshabinlari. Ushbu rolikda e'tiboringizga mashhur o'zbek san'atkorlarini siz bilgan va bilmagan mashhur farzandlari haqida aytib o'tamiz. Taniqli o'zbek aktyori Hamza Umarov, uning o'g'li bir necha filmlardagi rollari bilan ko'pchiligimizga tanish aktyor Shuhrat Umarov. Marhum o'zbek aktyori Razzoq Hamroyev, uning farzandi xalqimizga tanish marhum aktyor Javlon Hamroyev. Marhum o'zbek san'atkorlari aktyor To'g'on Rajametov va aktrisa Shirin Azizova. Ularning farzandlari aktyor Zuhriddin Rajametov hamda aktrisa Fatima Rajametova. Taniqli o'zbek shoiri Turob To'la, uning o'g'li mashhur o'zbek aktyori va rejissyori Nozim To'laxo'jayev. Shumbola filmidagi boy ota roli bilan ko'pchiligimizga tanish marhum aktyor Vohid Qodirov. Uning farzandi ko'pchiligimizga tanish teatr aktyori Abdurauf Qodirov. Marhum o'zbek aktrisasi Zaynab Sadriyeva, uning qizi taniqli aktrisa Dilbar Ismailova. Taniqli o'zbek bastakori G'anijon Toshmatov, uning farzandi mashhur xonanda Mansur Toshmatov. Ko'pchiligimizga tanish san'atkorlar aktyor Aleksandr Bekjonov va aktrisa Mehri Bekjonova. Ularning farzandlari taniqli boshlovchilar Dildora Bekjonova hamda Diyorbek Bekjonov. Taniqli o'zbek rejissyori Bahodir Yo'ldoshev va marhum aktrisa Rimma Ahmedova. Ularning o'g'li mashhur aktyor Bobur Yo'ldoshev. Xalqimizning sevimli san'atkori aktrisa Gulchehra Jamilova. Uning qizi tomoshabinlarimizga tanish aktrisa Asal Xo'jayeva. Mashhur aktyor va rejissyor Samat Ergashev. Uning o'g'li Komediya o'z ko'rsatuvi orqali ko'pchilikka tanish bo'lib qolgan boshlovchi Dilshod Ergashev. Taniqli aktrisa Zuhra Ashurova. Bu aktrisaning qizi ko'pchiligimizga tanish boshlovchi Maftuna Ashurova. Ko'pchiligimizga tanish aktyor Hoshim Arslonov. Uning o'g'li yosh iste'dodli aktyor Bobur Arslonov. Taniqli xonanda Shahlo Rustamova. Bu san'atkorning qizi yosh xonanda Afruza. Aziz tomoshabinlar, kanalimizga obuna bo'ling hamda rolik sizga yoqqan bo'lsa, like orqali baho bering.